Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xulqlari mo'minlar uchun ibrat namuna hisoblanadi. U zotning xulqlari nima bo'lgan? Barcha yomon so'zlardan, ishlardan tiyilish, odamlar bilan muomalada ovozini baland ko'tarmaslik, kechirimli bo'lish, zimmasidagi vazifani bajarishda sustkashlik qilmaslik, ko'p kulmaslik, hojatmandlarning hojatlarini ravo qilishga shoshilishlik, oilasiga uy ishlarida ko'mak berish, hayitlarda, to'ylarda eng yaxshi kiyimlarni kiyish, oz ovqat bilan kifoyalanishlik, ortiqcha maqtovga rozi bo'lmaslik, birovga aziyat berish mumkin bo'lgan so'zlarni hazillashib ham aytmaslik, do'stlarini birontasiga ham yomon ko'z bilan qaramaslik, shirin so'zli bo'lish, faqat rost gapni gapirish, insonlarga ham, hayvonlarga ham rahm shafqatli bo'lish, baxillik qilmaslik, tungi uyquda erta yotib, erta turish, jamoat namoziga kechikmaslik, g'azabi kelganda a'uzu billahi minash shaytonir rojim deyish, ko'p gapirishdan tiyilish.